Kunlardan bir kuni Umar ibn Xattob yonboshlab o'tirsa, oldiga ota bola kirib qoldi. Ota bola bir-biriga juda bir qattiq o'xshashligidan Umar ibn Xattob hayron qolib aytdi. Sen xuddi qarg'a qarg'aga o'xshagan kabi farzanding juda ham senga o'xshar ekan dedi. Shundan kishi tabassum qilib, "Ey Amirul Mu'minin, bu bolani qabrda tug'ilganini sizga aytib bersam, nima deysiz?" dedi. Umar ibn Xattob hayron qolib o'rnidan turib, "Qani aytchi, eshitaman," dedi. Chunki Umar ibn Xattobning tabiatidan shunaqa bir qiziq xabarlarni yaxshi ko'rar edi. Bu kishi boshlab aytdi. Xotinim kunlardan bir kuni shu farzandimga homilador bo'lgan paytda men safarga chiqmoqchi bo'ldim. Ayolim meni safardan qaytardi. Lekin men chiqishligim chorasiz bo'lganligi uchun safarga harakat qildimda, eshik oldiga yetganimda xotinim menga qarab, qornimda bola bo'lsa, yuragim tagida bola bo'lsa, siz nima qilasiz bizni tark etib safarga chiqib? Shunda men kelib, xotinimni qornidan ushab, "Yo Robbim Alloh, shu farzandni senga omonat qilib topshirdim," deb yo'lga chiqib ketdim. Mana shu joyda bu kishi Alloh azza va jallaga faqatgina farzandini topshirib, ayolini topshirmadi. Shunga u kishi aytdiki, "Vaqtlar o'tib, men keldim, safardan qaytdim. Uyga borsam, uyning eshigi qulf ekan. Orqamdan meni akamni farzandlari yetib kelib, menga ta'ziya berishni boshladi. Amaki, bardam bo'ling, 3 kun bo'ldi xotiningiz vafot etdi," dedi. Men ular uyga borib, kechki ovqat yegandan so'ng qabrdan tutun chiqqanini ko'rdim. Shunda aytdim, "Bu tutunning xabari nima?" desam, "Amaki, siz xafa bo'lmang, bu tutun sizni xotiningiz qabrdan chiqyapti," deb yomon gumonga borishdi. Lekin bu ayolni, ya'ni xotinimni men juda bir yaxshi bilar edim. Bu ayol doim roza tutgan, tahajjud namozlar o'qigan, eriga itoat qilgan, qo'shningizga yaxshi muomalada bo'lgan ayol edi. Alloh azza va jalla buni qayolda xor etib qo'yish mumkin emas. Shunda qabrsonga borib, o'z qo'llarim bilan shu qabrni kavlashni boshladim. Hattoki ayolim yoniga yetdim. Qarasam, ayolim o'tirgan ekan. O'lik holda o'tirgan ekan. Ikkita oyog'ining o'rtasida yangi tug'ilgan go'dak. Shunda men hayron qolib, taajjublanib shu bolani qo'liga oldimda, shunda bir nido keldi. "Ey Allohga omonatini topshirgan kimsa, omonatingni ol," dedi. Shu joyda olim aytadiki, agar bu kishi faqatgina farzandini emas, balki ayolini ham omonat topshirganda, Alloh azza va jalla bu ayolini sog' omon qaytargan bo'lar edi. Shuning uchun musulmon uchun Alloh azza va jalla topshiradigan eng buyuk narsa bu uning dini, iymoni. Chunki bu dunyoda eng katta musibat, bu dard, mol dunyo, g'am, qayg'uning musibati emas. Balki bu dunyoda musulmon uchun eng katta musibat bu Alloh azza va jalla uni dindan uzoq qilib qo'ysa, imondan uzoq qilib qo'ysa.